Demek investorga pulunu xavfsizligi muhim. Xavfsizligi. Doğru mu? Xavfsiz mi, xavfli mi pul? Muhim. Realni muhim bu. İkincisi, hop, pulunu qancha vaqtda qanday qaytarib oladi? Qaytarib oladi. Uchinchisi qancha foyda oladi? Qancha foyda oladi? Marhamat, xavfsizligi qancha vaqtda qaytara oladi, qancha pul oladi? 99% holatda investorlar faqatgina odamlarga foydasi tegadigan bizneslarga pul tikadi. O'suvchi biznes. Qancha odamga foydasi tegsa bu biznesi, shuncha biznes o'saveradi. Bir marta sotib, shu bilan boshqa sotmaydigan bo'lsa, bu biznes uchmaydi, o'smaydi. Demak, unga pul tikmaydi. Eng muhimi mana shu 3ta narsa. 4-inchisi o'zi qadriyatga bog'liq. 4-inchisini ham yozib qo'yinglar. Odamlarga foydasi tegish kerak, ya'ni o'suvchi biznes bo'lish kerak. O'suvchi. Birinchisi pulni xavfsizligi. İkinci, pul qancha vaqtda qaytadi? Uchinchisi, qancha vaqtda qancha pul qaytadi? Foydasi, protsent. Qancha foyda, daromad? To'rtinchisi, 99% holatda o'suvchi biznesga pul tikiladi. Adnarazviy biznesga emas. Tikdimi? Kelajagi bor bo'lishi kerak. Mana mana shu 4 ta usloviga ko'nsalaring, pul ola olasizlar. Lekin bu usloviga ishontirish uchun sizlarda tajriba bo'lish kerak. Sizlarda tajriba bo'lish kerak. Realni tajriba bo'lsa tikadi. Demak, to'rtalasi ham ish bermaydi agar sizlarda tajriba bo'lmasa. Sizlar lider bo'lmasalaring, sizlar ishontirib, tushuntirib bera olmasalaring pul bermaydi. Tajriba. Tajriba nima? Misol, biznes qilasizlar, investor oldingiz bo'ldilaring, sizlar ko'rsata olishlaring kerak. Prihod, rasxod, ostatek. Qayerdan pul kelyapti? Qanday pul kelyapti? Qanday sotilyapti? Qanday olib berilyapti mahsulot? Xizmatmi, mahsulotmi? Hammasini tushuntirib bera olsalaring, demak sizlar kuchli odamsizlar. Xudo xolasi undoq qilyapmiz, bundoq qilyapmiz, o'ylab ko'ryapmiz, maslahatlashyapmiz. Balki bunaqa bo'lar, balki bunaqa bo'lar. Yo'q pul. Yo'q aniqlik. Ushlab ko'rsa bo'ladigan narsa yo'q. Bu holatda pul olishni o'ylab ham ko'rmanglar. Mana mana shu narsalar bo'lsa, 90-95% holatda pul olsalaring bo'ladi. Eng muhimi biznes egasining tajribasi o'rtoqlar. Biznes egasining tajribasi. Realni tajriba bo'lmi, marhamat? Realni uchadi.